Zavod teritoriyası aynen şuttan boshlanadi. Qorasili betda ham qisman sklad bor. Lekin mana masjidning ichkarida vinyron ishlab chiqariladi. Qorasili mana mana shu bachoklarning ichi moyga to'la. Vinyron mana mana shu zavodda ishlab chiqariladi. Sizlar ko'rgan bachoklardan truba orqali moylar kelyapti va maxsus o'zining idishiga moy quyilyapti, kategoriyasiga qarab ishlab chiqarilyapti, upakovka qilinyapti. Endi bu moylarning sifati qanchalik yaxshi, nima qilib tekshirsa bo'ladi? Buni laboratoriyada tekshirsa bo'ladi va bu korxona laboratoriyaga ega. Moy ishlab chiqarish oson emas. Laboratoriyada tekshirib, har birta ishlab chiqarilayotgan moyni keyin sotuvga chiqarishadi. Assalomu alaykum aka. Olmay charchamaysizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshisizmi? Ikki og'iz savolimiz bor, aka. Shu laboratoriyada ishlaysizmi? Qarang. Har kuni moy tekshirasizmi? Har kuni moy tekshiraman. Har kuni. Bir tekshirgan moy misol uchun necha litrlik chiqib ketadi? Ancha muncha litr. 5-10 litr bormi? Litrini o'lchamaymiz-da biz. O'lchaysizlar. Laboratoriyada qanaqa qilib moy tekshirsa bo'ladi deb aytishingiz mumkin, misol uchun moyni Muzlatadigan. Zastivaniya apparat bu muzlash darajasini. Muzlash darajasini. Bu spishka yonishini. Ha, bu yonishini spishka. Moy qanaqa yonadi? O'zi bu avtomatik apparat. Ximik sostavini qatdan tekshiriladi. Buni mana bu yerda avtomatik titrovaniya bor, mana bu yerda ruchnoy tekshiramiz sostavni. Ruchnoyda точно chiqadi. Ruchnoyda точно chiqadi. Ha, bu avtomatik titratır. Bu mana bu yerda ko'p mana titrovaniya, mana bu yerda kislotalar bor, uni ochib bo'lmaydi. Oke, sizga bitta savolim bor. Qarang. Nima ishga tushish kerak edi? Qaysi institutni bitirgansiz? Ximiya texnologiya. Shundan ham bilsa bo'ladi-da, xolos. Oke, ishingizga omad. Bu yerda masalan, politexnika bitirgan olmaydi-da, berga baribir. Nima deydi, anu moy misol uchun yomon moy ham chiqib qoladimi? Yomon moy. Sifatsiz. Shuni oldini olishga harakat qilgan joyingiz bo'lganmi? Mana shu yomon, sifatsiz qanaqadir. Unaqasi. Mana sifatli moy deb sotyapsizlar, mana qarang, sifatsiz. Sifatli moy deb sotyapsizlar-da, aynan o'sha kategoriyaga talabga javob bermagan. Yo'q, unaqasi bo'lmaydi. Uni masalan, bitta, ikkita parametri to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Lekin uni to'g'rilab olsa, nima biz tekshirib beramiz, keyin ular aralab yana kam chiqqan narsasini, lekin u bir oyda bir marta bo'lib qolishi mumkin. Ha, lekin oldini olasiz. Aslan, lekin masalan, pokazatel 220 gradus fishka bo'ladigan bo'lsa, u 220 gradusdan hech qachon past chiqmagan. Zastavaniya ham shunday. Ha, xudo xolasi yaxshi. Keyin pastyan masalan, ustidan ko'proq nima qilib berishadi-da uni? Endi mana mana shu sohada ishlayotganingizga, misol uchun, to'g'ri keladigan institutda ham qaysidir fan bor-ku. Nima fan? Misol uchun qaysi domlani darsi mashinga to'g'ri keladi? Bu yerda domlani dars emas, GOSTA bo'yicha davlat standartlari bo'yicha ishlaymiz. Davlat standarti bo'yicha. Keyin o'sha SNGni GOSTA'lari bor, butun masalan ISO'lari bor, u Yevropani, Amerikani GOSTA'lari bor. Bitta Hyundai aytaman, okey, mana Hyundai Koreyani vnutriniy rinkiga ishlab chiqazgan moyi O'zbekiston territoriyasida to'g'ri kelmaydi, to'g'rimi? Yo'q. Bu har birta o'zining motorni pokoleniyasi bor. Masalan, sovet davridagi chiqadigan motorlarning addenni pokoleniyasi, ularning hammasi o'z bo'ladi. Benzin sifatiga qarab, to'g'rimi? Ularning ham Euro 5, Euro 4lar masalan bo'ladi standartlar. Buni tozalik darajasi o'shalarga katta e'tibor beradi. Hyundai, Vineron, Rove moylarini eksport variantini, O'zbekiston uchun ishlab chiqarilgan variantini xarid qilinglar. Keyin oxirgi bitta savolim bor. Hech mana shu domlalaringiz moyi ximikiy sostavini tekshirayotganda moyiga qo'lingga olib mamlab qilib ko'r, quyuq suvi bo'lsa yaxshi bo'ladi yoki mundoq xillab ko'r yoki mazasini mundoq bir shirin bo'lsa yaxshi bo'ladi deb o'rgatishgan. Qo'lda bo'lsa bo'lmaydi-da uni aka, to'g'ri. Bo'lmaydi. Hamma любой moyni olsangiz ham hammasi qo'lingizda quyuqdek turiladi. Apparatlarda sekundamer hamma narsasini ko'rasizlarmi? Tekshira olasiz. Kommentda fikr yozishdan oldin bularga o'xshab 4 yil o'qigansiz. Ana magistr o'qimadingiz? Yo'q, xudo xolasa. Xudo xolasa 4 yil institutda o'qib chiqib, keyin mana bitta bo'yotgan ishni ko'zingiz bilan ko'rib, keyin kommentda negativ fikr bildirish kerak ekan-a. Shunaqa.
Endi dalshi sizlar bilan filtr ishlab chiqaruvchi zavodga kiramiz. Bu mash qotdi joyigana, okey. Ishingiz qanaqa, zerkalli emasmi? Yo, zerkalli emas. Qancha oylik olasiz, okey? Normal. Normal emas. Toringiz Twitter chiqarlaymi? Normal nomingizlar. Sizga rozi, okey, charchamang.